Yigit so'ziga va hududiga javobgar ekanligi bugun internetda shov-shuv ko'targan va barcha ommaviy internet tarmoqlarining internetdagi gap-so'ziga sababchi bo'layotgan serial. Yigit so'zi, ya'ni Slovo Patsani seriali endi bizning kanalimizda. Теперь запомни. Ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Barchaga assalomu alaykum. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Yigit so'zi asfaltdagi qon serialini taqdim etamiz. Andreyning onasini doktorlar ruhiy kasallar shifoxonasiga olib ketishadi. Adidas kasalxonaga borib, Andrey urib komaga tushirib qo'ygan Hadi Taktash dodasi yigitini holidan xabar oladi va doktorga unga yaxshi qarash kerakligini tayinlaydi. Yo'l-yo'lakay Vova o'zini operatsiya qilgan Natasha ismli hamshira bilan tanishadi va hayotini saqlab qolganligi uchun qizga minnatdorchilik bildiradi. U Hadi Taktash yigitlari oldiga borib, ular do'pposlagan bolaning ahvoli yaxshiligini va endi Hadi Taktash yigitlari va universum yigitlari o'rtasida muammo qolmaganligini aytib, ular bilan yarashib oladi. Ertasi kuni yigitlar video salon ochib, yangi bizneslarni yo'lga qo'yishadi. Andrey militsiyada ishlaydigan qizni tug'ilgan kuni ekanligidan xabar topadi va uning orqasidan restorangacha singlisi bilan ergashib keladi. Musiqa artistlari dam olayotganda Andrey qiz uchun tug'ilgan kun sovg'asini qo'shiq orqali beradi. Lekin qizning yigiti kelib, Andrey bilan janjal ko'taradi. Qiz Andrey bilan singlisini ularni uyiga olib keladi va idish-tovoqlarni yuvib, uy ishlariga qarashib yuboradi. Qiz Andreyga agar onangni ahvoli qoniqarli bo'lmasa, singlingni va seni davlat o'z qarmog'iga oladi deb ogohlantiradi. Andrey darhol mayorga onasini ruhiy kasalxonadan chiqarishda yordam so'raydi. Maktabda Aygul Maratga bir yigit unga shirqimlik qilayotganligini aytadi. Shu sabab yigit bezori bilan mushlashadi. Bu esa Aygulni xursand qiladi. Va shu sabab Marat Aygul'dan birinchi busasini oladi. Marat oilaviy yig'ilishi borligi sabab Aygul'dan video salonga qarashib turishini iltimos qiladi. Qiz Turbo bilan salonda bo'lgan vaqtida boshqa to'daning yigitlari kelib Turboni do'pposlashadi. Qizni video magnetofonni bermaganligi sabab uni ham qo'shib o'zlari bilan olib ketishadi. Bezorilar qizni boshliqlari Sariq Malla laqabli to'da boshlig'ini yoniga olib kelishadi. Yigit qizga hech kim unga ziyon yetkazmasligini aytib va'da beradi. Kaltaklangan Turbo to'g'ri zimani olib Adidasning yoniga boradi. Yigit darhol Sariq Mallaga qo'ng'iroq qilib, qayerda uchrashishini kelishib oladi va o'ziga zimani sherik qilib yo'liga chiqishadi. Lekin ularning orqasidan Ayguldan xavotir olayotgan Marat otasining mashinasini o'g'irlab chiqib ergashadi. Adidas noiloj ukasini olib ketishga majbur bo'ladi. Manzilga yetib kelib, Adidas Maratga mashinadan tushmasligini tayinlaydi. Sariq Adidasdan kasheyni qayerda ekanligini so'raydi. Shunda Vova unga endi universum guruhining kattasi o'zi ekanligini aytadi. Sariq ularni 40tadan oshiq yigitlar to'dasi bilan birga kaltaklaydi. Shunda Adidas ular ko'p bo'lishiga qaramay to'da boshlig'iga musht tushiradi. Yigitlar uni qo'lidan ushlab turishadi. Shunda Sariq Adidasdan kechirim so'rashini talab qiladi. Lekin Vovani qancha ko'p urushmasin, yigitlar qonuniga ko'ra boshqa yigitdan uzr so'rash yigitlar uchun oriyat ekanligini bilgan Vova o'lsam o'laman, lekin uzr so'ramayman deb turib oladi. Shunda Marat mashinadan akasi tushma deb tayinlaganligiga qaramay tushganligi uchun Sariq Marat Adidasni ukasi ekanligini sezib qoladi va agar Adidas undan kechirim so'ramasa ukasini qulog'ini kesishni buyuradi. Adidas yana kechirim so'ramaydi, lekin Maratning qulog'ini kesishni boshlashganida ukasini azoblanishiga chiday olmagan yigit Sariqdan noiloj kechirim so'raydi. Bezorilar ularga katta pul to'lov qilishini aytib, garo sifatida Adidasning otasini mashinasini olib ketishadi. Bu vaqtda Aygulga maktabda gap otib yurgan yigit aynan shu to'daning vakili edi va u hech kim yo'qligidan foydalanib Aygulni nomusini bulg'ab qo'yadi. Sariq qaytib kelganida qizning ahvolini ko'radi va Aygulga unga hech kim tegmaydi deb yigit so'zini berganligini aytib, bu ishni qilgan ablahni do'pposlab to'dadan quvg'in qiladi. Adidas o'z hududiga qaytib, pul va qurolni olib, yolg'iz o'zi Sariqni hududiga qaytadi va uni yoniga kiradi. Sariq Adidasga uning yigitlaridan biri qizni nomusidan ayirib qo'yganligini aytib, pul va mashina kerak emasligini va qizni shunchaki olib ketishi mumkinligini aytadi.
Qizning ahvolini bilgan Vova qurolni chiqarib, hammani birma-bir otib tashlaydi va Sariqning yoniga kelib, o'zidan kechirim so'rash kerakligini aytadi. Lekin yigitlar kechirim so'ramaydi deb Sariq javob qaytaradi. Shunda Adidas uni otib o'ldirib, qizni olgancha jo'nab ketadi va shu nuqtada serialning navbatdagi qismi o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, agar ushbu serialning navbatdagi qismlari tez fursatlarda chiqishini xohlasangiz, videoga ko'proq like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Eng muhimi esa, doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.